Yo, hammaga salom sizlar bilan men Arkus, xush kelibsizlar men yangi videoga. Vallo birinchilar, bugun biz Bayridan qochamiz. Va oldimizda Sali bo'ladi va Shoh bo'ladi. Ey, qancha Hemen Shohruh, men oldimdan Arik va Salomlashib qo'ying ikkovimizni. Ketdik. Ketdi davay. F'da bosing qo'yiladi. Bo'ldi, men birinchi o'taman Rafik. Xo'p, o'yinchilar, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni Da, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni. Da. Zo'r transportga qilsanglar biz davomini olamiz. Da. Mr. Beastdan qochamiz. Ayiqdan qochamiz. Variant ko'p. Hali ko'p ko'p qiziqarli videolar olamiz obunachilar. Agar sizlar ko'p просмотр, like degan narsani bitta tekin ko'p chaqsillatib qo'ysanglar bo'ldi. Уже dunyo gul dunyo dunyo gulzor bo'lib ketadi obunachilar bolalar. Da. Kommentariyaga arka omad deb yozib ketsanglar men juda xursand bo'lardim obunachilar. Kommentariy Shoh Bunaqa bitta qiz bo'lishini kerak. Bunaqa bittasi Qochi. Qizam, qizam, qizam kayf qiz ekanda. Men anaqani o'yladim. Obunachilar like bosib obuna bo'lib qo'yamiz obunachilar bolalar. Mana yoqqa tunnel bor Agar ekan. Arikka e'tibor bermasa bitta gap qaytaman. Onasi, Tunnelda ey bi bi. Böyle obunachilar like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Boshqa gapni bilmay ekanman. Ey. Bola iltimos, iltimos bizada kanalimiz hali 16 ta bo'lgandi. Minecraft kanalim bor, o'shanga ham o'tib obuna bo'lib qo'yishinglarni iltimos qilardim va Roblox kanaliga ham obuna bo'lib qo'yishlaringni iltimos Men ham men ham kanalda chiqadi bu kanalda. Shoh may emas, Shoh blog. Kanal bor. Ha, lekin Shoh may bitta rasm qo'yolmagan. Okey, obunachilar. Narda ham video chiqadi. Da. O'tkazib. Qiziqarli videolar bu hozir bizada bizada bo'libdi. Obunachilar mana Rikker ketdi, Rikker o'rniga men bo'laman obunachilar. Sizlarga Herobrine keraman. Kommentariyaga yozinglar, Herobrine video qiling, horror video qiling desanglar, mana bemalol sizlarga horror video qilib bera olaman. Xo'p, easy qilib bera olaman. Easy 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 va squeezy. Xohlasanglar hozir qilib beraman. Xo'p, obunachilar bolalar. Okey, mana mana yerda basketbol to'pni olamizda otamiz. Okey. Vaninchi urinishda. Ey be, pastga bordi. Qo'limizni qarang, qo'limizni kayf Qani qara. Qanday? Bila, nimaga o'z kelmayapti desam, bu yerda qiziqarli bo'lishi uchun bizga o'z kerak obunachilar. O'yinni to'xtatib turamiz, bal bal bal. Sujay Ari kam gapir. Okey, okey, kam gapiraman. Tez gap. Manga aytishgan, agar tez gapirsang senga pul beramiz deyishgan. Senga pul beramiz deyishgan. O'sha uchun Sen gapirsang nasıl Bunachilar like bosib qo'yamiz, obuna ham bo'lib qo'yamiz. Videolarni tarqatamiz, Telegram kanaliga o'tamiz, Discordga o'tamiz. Da. Xo'p, bunga chapga obunachilar. Chapga yuraganmiz. Obuna bo'lmagan o'sha. Men уже nechinchi? 18-bosqichdan o'tyapman. Salli 9-bosqichdan o'tyapti. Men kayf qilib manaqa video ishladim. Ey, ana, ana, ana. Oldindan, oldindan, orqa, orqa. Hammasi sen 15-bosqichgasan, men 19-chi. Yo, oyna bor ekan. Ha, oyna. Oyoq sinmaqmi ekan mana shu? Birinchi o'ringa chiqa olaman. Ko'rasizlar. Mana qaranglar, tabni bosinglar. Ketdi onasini emsin, men o'z poyga o'ynayman, xalaqit bergan o'sha. Mana go. Ye, men ikkinchi o'ringa ketamanmi? Tushunmadim umuman. O'zim ko'rsatib qo'yaman ustozga. Mana bo'pti. Xo'p, bu xullas, Yo'q, ustozga oyoq ketdi. sinmaydimi buni? Pastga tushdi. Obunachilar. Mana bu hali 18 bosqichga yuribdi. Yaxshi obunachilar. Shukur sizlardan men bir boshladim-da. Hi hi hi. Yaxshi. Birinchi o'rindaman. Ustoz qani? Lana ustoz. O sizlarga bitta fantastik trik ko'rsataman qarang. Xo'p, rasmotrni ham нормально qilib bersanglar. Gapirmagin, ostondan so'rab tushdi. Qaranglar, men 21-bosqichgaman. 21 bosqichgaman deganlarga tushib ketdim. Videoga like bosinglar. Yuzganman. Bo'ldi, men bossga keldim nafik. Ana boss. Ana boss deganlar. Mani gapim dastlab, obunachilar kommentga yozib ketinglar. Yo, o'zing bot tursa. Ko'rapsizlar, mana ochimni tiflonman bu direktorga. Undan keyin magar bu uni iz o'ldirdik-ku, obunachilar. Mana bitta avtobusga o'zimiz ega qilsak bo'lmaydimi? Uni. O'zimiz Avtobusing. Siz O'tishmadi. Mana yoqqa o'tirib olamiz obunachilar. Mana mana yoqqa kim o'tdi obunachilar? Agar avtobusga o'tgan bo'lsangiz, mana yoqqa asta o'tirib olib bitta qizcha bilan. Ikkinchi eshik, ikkinchi eshik. Obunachilar bo'ldi. Men уже o'tdim hozir video tugaydi obunachilar bo'ldi. Xo'p, obunachilar bo'ldi. 23 bosqich. Mana 20 bosqichga hozir o'sha bilan poyga o'ynaysan, keyin direktorni o'ldirasan, keyin yo'qini bilmayman. O direktor oldimga kelib deb. Ha, hozir shoshmayli biza. O'ldirish kerak o'zi. Ey, yomon bachcha bu. Shoshmayli qaranglar. Viu, viu. Voy, voy. Voy jallo, shu hozir shoxni oldiga borib xayrlashamiz. Shox. 20 bosqichgamisan? Shoxni oldiga borib, men keyin xayrlashaman. Xo'p, buni i, o'tib qoldi. Ha, endi. Undan so'raymiz, bu tepadan tushsa o'zidan ketib qoladi. Keldingmi? Yo'q. Keldingmi? Eshikqa jim tur, eshikqa jim tur. O'tib tur, yo'q bo'lmasa. Yo Rahim. Yo Rahim, yo bismillah. Shox bilan urushmanglar, salim bosqichga. Azor tepadaman. Qanisan? Beyl o'zan, mana shox. Shox oldimga tur. Xo'sh, obunachilar, mana shoxruh keldi oldimizga. Tur oldimga. Tur, ana shu yoqqa xayrlasha olay. Xo'p, hammaga Direktormi? Qoching direktor. Hammaga xayr obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yo!